Hozir sizlarga Lumiko Group ofis manzilini tushuntirib beraman. Ofisimiz Bodomzor metrodan tushganingizda NBU Bank tomonda, Toshkent International universitetining to'g'risida, Order Plazada joylashgan. Qazi mahalladan kelganingizda chapda, Malika tomondan kelganingizda o'ng tomonda joylashgan. Order Plaza binosiga kelganingizda shu eshikdan kirasiz. Bino ichiga kirganingizda administratsiyadan Lumiko Groupni so'raysiz. Liftdan 4-etajga chiqasiz. Liftdan chiqqaningizdan keyin bu yoq tomonga qarab yurasiz. Siz Lumiko Group ofisiga yetib keldingiz. Agar siz ham Turkiyada o'qimoqchi bo'lsangiz, quyidagi raqamlarimizga qo'ng'iroq qiling.